Assalomu alaykum, YouTube chorva ishqibozlari, Xurshid uz ferma obunachilari. O'zimizni xonadonimizda mana, Xudo xohlasa, qo'yilgan bo'g'oz suti bollari bor, akalar. Telefon qilaverasizlar, mana. Bu ikkinchisiga qo'yib qo'yganmiz, akalar. Bo'ylari 1,42 ni atrofidagi mol. O'ta yuvosh, o'ta yo'g'on mol, go'zali. Mana, akalar, ikkinchisiga qo'yib qo'yganmiz. Joning sog' bo'lgurdi. Mana, akalar. Joning sog' bo'lgur, mana qarang. Bu tutamlarni qaranglar, aka. 1000 dollardan 4000 dollarliklar. Qora швед o'ta yog'lisi, akalar, telefon qilaverasizlar mana. Telefon nomerlarimizni kiritib qo'yamiz hozir, akalar. Mana, akalar. Российский sigirimiz, akalar. Xo'p, ikkovini ham qo'yib qo'yganmiz, bir oydan bo'ldi, akalar. Bu uchinchisiga, bu ikkinchisiga. Mana. Yosh ko'chatlari. Mana, akalar, chap o'ng tanlamaydi, joning sog' bo'lgunlar aka. Mana. O'ta yumshoq. Xo'p, qorolamiz, российский miz, akalar. 20 ta suti bor, 18 taga olaverasizlar. Yuvoshliklari, hamma yo'g'i joyida. Mana baklari. Mana, akalar. Xo'p, 20 ta suti 18 taga olaverasizlar. Narxi, akalar, 27 million so'm, vodiy bo'ylab доставка si bor. Boya 26 million qo'yib beramiz, akalar, mana. Xo'p, bunimiz, akalar, shu 1,40 plyusda, 1,40 plyus. Швед imiz 30 million so'm kami bor. Mana. Ha, joning sog' bo'lgur. Qora швед. Швед degani mana shu. Qora bishka швед. Telefon qilaverasizlar. Layklarda bo'linglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Arzon va sinoqda sigirlar qo'yib beraveramiz. Bunimiz 27 million so'm, bunimiz 30 million so'm. Telefon qilaveringlar. Nomerlarimiz 88 416 22 33.